أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Muhterem Ahl-i İslam, Ahl-i İman, Aziz-i Mumin Müslümanlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoş geldiler. Allah'a hamd olsun, yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Bana yine bir yenge ay başlandılar inşallah. Esat Otamız bugün 1446 Hicri yılını Rabi'us Sani. Rabi'a degeni özü bahar degeni. Rabi'ul evvel degeni baharını birinci ayı degeni. Rabi'us Sani degen baharının ikinci ayı degen. Ulamalarının fikrine karaganda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabi'us Sani ayda tolgan degen peygamberimizdi şunaqa şu ayda tolganlar degen gepler hem var. Herhalde bunu Rabi'us Sani dediler. Keyingisi Cuma'dul evvel, keyingisi Cuma'dul Sani. Bana şuna kılayıp sizge bizge verilgen umur vakt otup barayatır. Allah'ım beriyatken bu vaktlerini, bizge bergen bu umrini Allah'ım yakşilik bilen utkazışını nasip etkin. Umur, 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 imaret. İkki o bitti sözden alıngan. Umur, imaret. İkki o bitti sözden alıngan. Umur degeni kurulma degeni yeken. Kurulma, azana itediyor başı da çakalakka Allahu Akbar de. Kegin ahri cemaatin aldığı keledi. Cenazege, şu başıdaki Allahu Akbar bilen cenazenin ortasındaki mabeyni, ortasını atını ömür deyirken. Hani o şey azan eğitilgenden beri tekbir eğitilip bana cenazege kekünce neme kıldı? Şunu neme kurdu bu? Ya ki neme kılmaz, kıldı, koydu. Raderler, de etrafı kıran, etrafını kuzetin. Şimdi ötken ömürge bir nazar taşın. Kaçı ömrümüz öttü. Ey Allah'ım, bizge beriyatken bu ömrünü, bizge beriyatken bu imkaniyetlerini, yakşilik bilen ötkazışını nasip etkin. Tesbih eğitip, senge sana eğitip, istiğfar eğitip, dualar bilen ötkazışını nasip etkin. Günahlarımızı keçirgin. Beriyatken nametlerini ziyade etkin. Bizi vatenge bunaka haletler veripsen. Allah'ım bundan nametler veripsen. İlaha Allah'ım bunu ziyade kıyın. Bu dünyada bo'layotgan muammolar, mana İran bilen İsrail ortasında hem katta uruşlar başlanıp gitti. Liban, o şey yakın şarttaki muammolar atrofga tarqab ketyapti. Avrupa'daki uruşlar, katta katta devletlerini birbirine yadrovi tahdid kılıçları. Allah tebarek ve teala bunu Kur'an'da aytgan. Bu vakiyelerden ilgari aytgan. Huddu uşundak bub keliyaptı ve kıyamet geçecek huddu uşundak bub kaladı. Allah'ım eytedi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim ve lenebluvennekum bi şeyin minel khawfi dedi. Korku var o. Atın bombası teşebb kalmaz mıkin? Teşebb varmadı mıkin? Şuna atını khawf dedi. Allah tebarek ve teala biz sizden sinep göremiz. Khawf bilen degen. O yengilegemez o. O'ziga yarasha avvalgi asrlarda ham xuddi shunaqangi bir xavf xatarlar bo'lgan. Alloh taborak va taolo aytganki, biz sizni xavf bilan, xatar bilan, qo'rqinch bilan sinab ko'ramiz degan. Val ju'i degan keyingisi, ochlik bilan sinab ko'ramiz degan. Birodarlar, ochlikka chidanmaymiz. Ochlikka chidanmaymiz. Chunki siz bilan biz ochlikni ko'rmaganmiz, shuning uchun chidanmaymiz. Bunu korgan adamlar, bundan ötken adamlarga hiç gap yok. Lekin biraderler tok yaşagan, daim tayyar yip, tayyar içken siz bizge bu narsalar juda ağırlık kıladı. Allah tebarek ve teala bu bilen sınav koramız degen. Ve naqusim minel emvali degen. Üçüncüsü mal devletinizge zarar yetkazıp sınav koramız degen. O necmette bütün cihan iqtisadiyat buhranları buldu. Qancha bo'ldi bunaqa ishlardan? Voy birodarlar, o'tib kelyapmiz, hammasini ko'rib kelyapmiz.
Allah tebarak ve teala şunu ayeti de etken. وَنَقُصِمْ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالْثَمَرَاتِ Mene şu ahirki ikidesi. Canlar ingizge zarar yetkezip, meyve çiveler ingizge zarar yetkezip sınav kuramız degen. Ve ahirde etken ki, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Bu sınavlarda sabır etkenlerge, bu sınavlardan sabır bilen ötkizgenlerge beşaret verin. Ana şularını kuvantırın. Ana şularga xush xabarlarni ayting degan. Allazina iza asabatuhum musibatun. Ularga bir musibat yetganida ular uni to'g'ri qabul qiladi. Aytadiki ular inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydi. Biz o'zi Allohdanmiz va Allohga qaytamiz deydi. Ey Allohim, berayotgan ne'matlaringa shukr etib, o'zingni zikr etib, senga tavba istig'forlar aytib Taat ibadetini kolumuzdan kegençe kılıp, bendelik kılıp yaşayış baktığını Allah'ın berçemizge nasip etkin. Saniyene Hazreti Peygamberimizge, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge, durudu salavat ve salamlarımız olsun. Muhteremezler. Mavlut ayı ötüp etken bu sehem, indi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni keyingi ilgeçi islemeseyken, bola uğradı de engep kep çıkmaydı. Aksincha Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlarida barchamizga yaxshilik bor. Payg'ambarimizning hayotlarida barchamizga odob bor. Va birodarlar, odob qattan o'rganamiz. Payg'ambarimizning hayotlariga qaramasak, qatga qaraymiz. U zotga ergashmasak, kimga ergashamiz? U kishiga tahassub qilmasak, o'zimizni o'xshatmoqchi bo'lmasak u kishiga, kimga o'xshatmoqchi bo'lamiz? Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Buni hamma eshitasan. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Qaysi bir inson kimni o'zini kimga o'xshatsa o'shalardan. Qaysi bir inson kimni o'ziga o'xshatsa, o'shalarga o'xshatsa, o'shalardan. Ey birodarlar, musulmonlarga o'zimizni o'xshatsak musulmonlardan, boshqalarga o'xshatsak boshqalardan. Ey Allohim, Rasulullohni yo'llarda nasib qiling. O kişiye güzellik bilen ergeçken zatlarını yollardan nasip edin. Bugünkü mevzu bir hadis şerh edip namlanadı. Birer tengiz ta ki ozi yakşı körgen nerseni braderge hem yakşı körmek unuça mumun böyle olmaydı. Razı dolzer mevzunu yazıptı özüyem. Birer ta adam ozi yakşı körgen nerseni Başka bir mu'min musulmanga yaxshi ko'ra olmasa mu'min bo'la olmaydi. Ochiq oydin. Mu'min bo'la olmaydi. Shuni sharh haqida gap ketadi. Muhtaram jamoat. Bugun sizlar bilan islom madori bo'lgan buyuk hadis shariflardan biri haqida suhbat qilamiz. Mana shu hadisning o'zi islom dini nima degan savolga javob bo'lib qoladi. Mana shu bitta hadisning o'zi islom dini nima desa ikkinchi bir odam shuni o'qib bersa javob bergan bo'ladi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan ushbu hadisi sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat etadilar. Hadisni original matni لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. قال ده شنو هذا؟ هو تسلق عن جملة وزق حيات حيران قال أساس. فيغنبر مز رسول الله صلى الله عليه وسلم تسلق عن جملة لرجع بطن أديب لر تنبير هذا. أناك غزل جملة تزش أناك معنالك أناك أنك جملة تزش هم مجا نسب قلبير ميدة كده معناه نشتينك. Sizlerden birer tengiz ozi yakşı körgen narsani braderge hem rava körmegun içe toluk musulman böyle olmaydı. İmam el-Bukhari rivayetleri, İmam Muslim rivayetleri her iki tane uluğ şu hadisini şu derste rivayet kılışken. Hadisi şerifini o'zidanoq İslam insoniyatga yaxshilikni qanchalik ravo ko'rganini bilib olsak bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam her bir mu'min uchun o'zidan boshqa kishilarga yaxshilikni ravo ko'rishini, iymon masalasini
qilib qo'ymoqdilar. Voy. Birovga yaxshilik qilish yoki o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birovga ravo ko'rishni iymonga nima daxli bor? O'ylab ko'ring. Birovga yaxshilikni ravo ko'rishni iymonga nima daxli bor? Ya'ni hech kim o'ziga yaxshi ko'rgan narsani o'zgalarga ham ravo ko'rmaguncha komil musulmon olmasligi ta'kidlanyapti. Mana daxli qayerda? Inson boshqalarga nisbatan ham yaxshilikni sog'inish kerak. Unga ham bo'lsin degan fikrga borish kerak. Shu e'tiqodda yashash kerak. Bunaqa e'tiqod bo'lmasa, demak, yo'q, hech narsa yo'q. Xudo undan asrasin. Shu bilan birga ushbu hadis sharifdagi ulkan hikmatga insoniyat bugungi kunda qanchalik muhtoj ekanini tushunib yetamiz. Bir xil gaplar o'zini davrida dolzarb bo'ladi, keyin qop ketadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari o'zlarini davrlarida, zamonlarida ham dolzarb bo'lgan. Keyin ham dolzarb bo'lib kelgan, hozir ham dolzarb. Bundan keyin ham ahamiyatini yo'qotmaydi. Birinchi navbatda Rasulullohning hadislari turaveradi. Payg'ambarimizning so'zlaridan ham, payg'ambarimizning fikrlaridan ham, payg'ambarimizning yo'llaridan ham go'zal yo'lni insoniyat topolmaydi. Ushbu hikmatdan uzoqlashish oqibatida bugun musulmonlar qolaversa butun insoniyatga boshiga qanchalar mushkulotlar yog'layotganligini tushunib yetamiz. 22 ta arab mamlakati bor. Kelinglar birodarlar shu Isroilni tagiga suv quyamiz deb 22 ta mamlakatda aholisi ikkitadan chelayini olib, shunday O'rta Yer dengizidan suvni olib Isroilga quysa, Isroilni suv bosib ketar ekan. Ne chelayda suvni olib, ne quyvarsa bo'ldi, suv tagida qolib ketar ekan. O'ylab ko'ring, 22 ta arab mamlakati nega kelisha olmaydi? Jug'rofiya kitobini boshiga yozib qo'yibdi. Al arabu ittafaqu alla yattafiq. Rosa uyata bu gapa. Al arabu ittafaqu alla yattafiq. Arablar kelishmaslikka kelishib olishdi. Kelinglar bundan keyin kelishmaymiz deb kelishib olibdi. Buni geografiya kitobini tepasiga yozib qo'yibdi buni. Nega bunaqa? O'ylab ko'ring birodarlar. Dunyodagi bor boyliklarni Alloh taboraka va taolo agar 4 qism bo'lsa, 3 qismini arablarga bergan. Yer osti boyliklari, yer usti ne'matlari, uni imkoniyatlari. Nega bunaqa? Nega xor? Nega mu'min musulmonning ahvoli chatoq? Nima uchun? Shu hadis emasmikin tagida? Zamirida shu e'tiqodning yo'qligi emasmikin? Zamonamiz illatlaridan dunyo odamlar bir-birlariga yaxshilikni ravo ko'rmay qo'ydilar. Har kim o'zining faqat o'zining manfaatini o'ylaydigan bo'ldi. Dunyoni qamrab olgan urushlar, qon to'kishlar, zulm, istibdodlar va razolatlar shundan kelib chiqmoqda. Faqat o'zimga bo'lsin. O'zimni qornim to'ysin. O'zim mana buni natijasi o'zim. Bugun musulmonlar qolaversa butun insoniyat boshiga qanchalar mushkulotlar yog'layotganini tushunib yetamiz. Zamonamiz illatlardan dunyoda odamlar bir-birlariga yaxshilikni ravo ko'rmay qo'ydilar. Har kim o'zining faqat o'zining manfaatini o'ylaydigan bo'ldi. Dunyoni qamrab olgan urushlar, qon to'kishlar, zulm istibdodlar va razolatlar shundan kelib chiqmoqda. Bu illatlarga barham berish uchun ushbu hadisga to'liq amal qilishga muhtojmiz. Boshqa yo'limiz ham yo'q. Boshqa yo'limiz yo'q. Boshqa yo'limiz bo'lsa edi, u aytilardi kitobda. Mana u yo'li ham bor. Mana u uslubi ham bor deyilardi. Boshqa yo'li yo'q. Ha, chin musulmon inson o'zi uchun yaxshi ko'rgan har bir narsani boshqa birodarlarga ham ravo ko'radi. U o'zining jannatga kirishini
kirishini yaxshi ko'rsa, boshqalarni ham jannatga kirishini istaydi. O'ziga dozoqqa kirmaslikni ravo ko'rgan musulmon o'zgalarga ham dozoqqa kirmaslikni ravo ko'radi. O'zi PS mahol degan bir kasalliklar bor. Endi bu teri tanosillik kasalligi. Mahov tavba qildim. Arab tilida akmah deydi. Uni mahovligini sababi shu kasal yuqqan odam shu suvlar oqava suvlarni oldida o'tirib shunga tuflar ekan. Bitta o'zim mahov bo'lib o'lib ketaveramanmi? Qolganlar ham mahov bo'lmaydimi deb. Uni kasalligi shetda ekan. Ya bu meni dardim birovga o'tib qolsa u nima qiladi? Menga o'xshab u ham afg'or bo'lib qoladi-ku. Ixtiyot qilayin demas ekan. Qolganlar ham shunaqa bo'lsin der ekan. Buni mahovligi shetda. Buni kasalini mazmuni shetda. Har bir inson o'zi yaxshi ko'rgan narsani o'zini yaxshi ko'rgan inson hech qachon o'ziga bir yomon narsani ravo ko'rmaydi. Shuning uchun mu'min birodarga ham azor bermaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Hadisni ma'nosini o'qiyman. Musulmon musulmonligini musulmon musulmonning birodaridir. Birodariga zulm qilmaydi, xiyonat qilmaydi. Birodarining hojatini Alloh taboraka va taolo chiqaradi. Musulmonning og'irini yengil qilgan kishining qiyomat kunida og'irini Alloh yengil qiladi. Musulmonning aybini yashirgan kishini qiyomatda Alloh taboraka va taolo satr etadi, gunohini yashiradi. Hammasini teskarisini qilyapmiz. Qo'liga kelib tushgan birovni aybini o'sha yerda to'xtatib qo'yish o'rniga boshqaga tarqatib yuboryapti. To'xtat u ifloslikni. Qo'lingda ko'rayotgan narsang u ifloslik narsasi, u yaxshi narsalar emas, uni birovga otma uni. Ja'a qawmun ila Uqbat ibn Amir qalu إن لنا جيرانا يشربون ويفعلون كذا وكذا أفنرفعهم إلى الإمام فقال عقبة بن عامر رضي الله عنه لا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول من رأى عورة من مسلم فسترها فكأنما أحيا موءودة من قبرها رواه البخاري هو dinimizdagi chin musulmonni shiori hisoblanadi bu hadis. Ma'nosi Uqba ibn Amirni oldilariga odamlar kelib savol berishdi. Sharhi: hozirgi Qohirada Asatin degan qabristonda ikkita katta sahobiyni qabrlari yonma-yon, bittalari Amr ibn al-As radhiyallohu anhu, ikkinchilari Uqba ibn Amir. Payg'ambarimizning vafotlaridan keyin odamlar mana shu ikkita ulug' zotga kelib murojaat qilishar ekan. Bu ishni qandoq qilaylik, bu ishni qandoq qilaylik. Shu kelishlardan bittasini Uqba ibn Amirni oldilarga odamlar. Ey Uqba, bizni qo'shnilarimiz falon-falon harom ishlarni qilishyapti. Shetda nima qilayotganini yozmagan lekin. Harom ishlarni qilishyapti, bizni qo'shnilarimiz harom ishlarni qilishyapti. Ana haromdan ham, xamirdan, aroqdan ichyapti. Shuni olib chiqib bir rahbarlarga aytaylikmi? Bir ta'zirini bersinmi bularni? Maslahat. Ta'zir nima deysiz? Qo'shnilarimiz shuna qilyapti bular. Nima deb o'ylaysiz? Uqba ibn Amir nima deb javob bergan ekan? Javobni eshiting. La. Sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kan yaqul. Yo birodarlar, men payg'ambarimizdan eshitgan edim shuni, shu sizlar berayotgan savolni men payg'ambarimizdan eshitgan edim. Ular aytgan edilarki, man satara musliman, kim bir musulmonni aybini yashirsa, Alloh taborak va taolo o'sha musulmonga qizaloqni o'limdan olib qolganligini savobini beradi deb eshitganman.
qizaloqni o'limdan olib qolganligini savobi jahiliyatda norasida qizaloqlarni ko'mvorgan ekan tiriklayin. Tasavvur qiling, odamzod bolasini ko'mvoryapti. Qiz bola bo'lgani uchun nima ayb bor unda? A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Fa idzal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat? Bi ayyi dhanbin qutilat? Chaqaloqlar qiyomat kuni so'ralsa, qaysi gunohingiz uchun o'ldirilgan edingiz? Nega sizni o'ldirishdi? Deb so'ralsa, nega o'ldirildi u qizaloqlar? Nega o'ldirildi? Nega qumga ko'mvorildi u qizaloqlar? Norasidalar. Qiz bola bo'lgani uchun ana shuni o'limdan olib qolganligini savobini topar ekan. Birovni aybini yashirgan inson. Men shunaqa deb eshitganman, buni chiqib aytmanglar. Deganlarni Imom Buxoriy keltirganlar. Ey musulmon, nima bilan shug'ullanyapsan? Nimani o'ylayapsan, nimani qidiryapsan? Odamlarni aybini, ayb degani bir iflos ishni berkitib qilinayotganini ayb deydi. Ochiq qilsa-chi? Ochiq, uyalmasdan qilsa. Uni gapirsa, uni aytsa g'ibat bo'lmas ekan, ochiq qilsa. Ochiq qilyapti-yu, beti yo'q. Hech kimdan uyalmayapti-yu. Ana onisi-chi? Ana onisi bechora bu iflos ishimni birov ko'rmasin deb qilyapti. Azgina bo'lsa ham hayosi bor ekan-ku uni. Azgina bo'lsa ham odamlardan uyalyapti-ku. Ey birodarlar, bizga mana shu narsa kerak. Musulmon musulmonning aybini yashirish kerak. Musulmon musulmonning aybini berkitish kerak. Bitta shu tomonida bu bitta kichkina gap bu. Ketini eshiting. Shunday ekan mo'min musulmon kishi o'ziga ravo ko'rmagan narsani boshqa bir mo'minga ham ravo ko'rmaydi. Bir musulmonning nohaq qoni va molini boshqa bir musulmonga harom bo'ladi. Bir musulmonni qoni, bir musulmonni mulki boshqa musulmonga harom bo'ladi. Uchta narsa musulmonga harom bo'ladi. Birovni obro'ini to'kish harom bo'ladi. Hatto shunaqa gaplar borki, ikkita odam gaplashib turibdi, uchinchi odam yo'q. Shu odamni sansirab gapirib bo'lmaydi. Agar oldida uni sansiray olmasang, oldida nima deb murojaat qilarding? Aka deb murojaat qilarmiding? Orqasidan ham aka deb murojaat qilishga majbursan. Oddiysini aytyapman, bir oddiy varianti bu. Qolganini qo'yavering. Odob axloqlik bo'lgan mo'min kishi o'zining yaxshiligini birodariga ham baham ko'radi. Odobi axloqi bo'lsa, ikkinchi bir odamni ham odobga, axloqqa tortishga harakat qiladi aytmoqchi. Murosa degan masala shetdan kelib chiqadi. Murosa degani hakimlar aytadi, antaddar madami fiddar. Tirik ekansan murosa qilishga majbursan deydi. Qanaqa qiladi uni murosani? Desa javob beryapti. Bir odobsizni odobga solish maqsadida, bir odobsizni odobga solish maqsadida, bir johilni johilligini keltirish maqsadida, ketkazish maqsadida odam sabr qilib turishini otini murosa deydi. Boshqa shu yaxshilikni o'rganmasin, shu odobga, axloqqa tushib ketsin degan maqsadda odam o'zini bosib turishini otini murosa deydi. Alloh taboraka va taolo kalomida aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Al jazaul ihsani illal ihsan. Ihson ezgulikning mukofoti faqat ezgulikdir. Birovga yaxshilik qilib, ezgulik qilsangiz sizga keladigan narsa bitta narsa, faqat yaxshilikdir. Birovga ezgulikka ravo ko'rsangiz, sizga bitta narsa keladi, faqat bitta narsa, yaxshilik keladi. Dunyo shunaqa. Birovga yaxshilik qilgan odam o'ziga yaxshilik qilgan bilan barobar. Birovga yaxshilikni sog'ingan mo'min o'ziga yaxshilikni sog'inishi bilan barobar. O'ylab ko'ring, qolgan hamma narsa shunga tushaveradi. Ko'chada
Pista chaqib ko'chaga tashayapti. Eshigingni tagiga boshqa bir odam kelib shu ishni qilishga rozimiding? Marojni yeb qog'ozini otib yuboryapti. Rozimiding uyinga birov shunaqa qilishga rozimiding? Rozi emas eding. Qima birovni eshigining tagida bu ishni. Nimadan kelib chiqadi bu? Hazrati Alisher Navoiy Quddisa sirruhu ushbu oyat mazmunini shunday ifodalaydilar. Hazrati Amir Alisher Navoiy hazratlari bu oyatni shunaqa ifoda qildilar. Naf'ing agar xalqqa beshak durur, balki bu naf o'zingga ko'proq turur. Agar sen xalqqa inoyatingni, sen xalqqa fazlingni agar shaksiz qilayotgan bo'lsang, bilib qo'ygin, senga faqat shaksiz yaxshilik qaytadi demoqchi hazrat. Dar haqiqat mo'min mo'minga doim yaxshilikni ravo ko'radi. Do'stining boshiga biror kulfat tushsa, unga yordam beradi. Mo'min mo'minni doimo yaxshi ishlarida uni qo'llab-quvvatlab turadi. Bu xuddi binodagi g'ishtlar bir-birini mustahkamlab turganiga o'xshaydi. Agar binodagi g'ishtlar bir-biriga mustahkam bo'lmasa, bino qanchalik katta bo'lmasin, u oxir-oqibat qulaydi. Mana hozir quladi-ku, bino quladi. Ammo shu mo'min musulmonni eziyotgani dunyoda qulagani o'sha bo'ladi, boshqacha qulamaydi. Qolgani qarab turibdi. U bechora Falastinni urib, pachag'ini chiqarib tashadi. Qolganlar indamay turibdi. Qolgan joylarda ham shunaqa. Bundan ortiqcha qulamaydi. Qulasa shunchalik qulaydi. Xor bo'lsak shunchalik xor bo'lamiz. Bundan ortiqcha xor bo'lmaymiz. Qachon birovga yaxshilikni sog'inamiz? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mo'min mo'minga xuddi binoga o'xshab bir-birini mustahkamlaydi dedilar va panjalarini bir-birlariga kiritdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb qilib ko'rsatgan ekanlar. Mo'min mo'minni qo'llab-quvvatlaydi, bitta imoratdagi g'ishga o'xshaydi deb deb qilgan ekanlar. Muhtaram jamoat, biz o'rganayotgan hadisi sharifga ko'ra musulmon inson xalqparvar bo'lishi darkor. Musulmondan ham xalqparvar, musulmondan ham vatanparvar odam topilmaydi. Vatanparvar bo'lsa musulmon vatanparvar bo'ladi. Birodarlar, odamlar savol beryapti, ko'prikni nima qilasizlar, turar joyini nima qilasizlar? Birodarlar, masjid qurib nima qilamiz? Odamlar kelib to'g'ri mashinasini qo'yalmasa. Odamlarni birinchi mashinasini kelishini o'ylash kerak. Sizga nima domla mana uni qil. Sizga nima u musulmonning yo'li emas. Menga nima degan gap u musulmonning ishi emas. Shu meni ishim deb qarash musulmonning ishi. Mana hozir mana shu kunlarda hammamiz bahamjihat bo'lib, hammamiz fikrimizni bir joyga qo'yib agarda harakat qilsak hamma yoq obod bo'ladi, shuni bilib qo'ying. Bizga bu narsalarni birov obod qilib bermaydi, o'zimiz qilmasak. Qo'y odamni quloqiga lag'mon ilma, qilib beradi, anda hech kim hech qachon qilib bergan emas. Qilib bermaydi ham. O'zimiz agar harakat qilsak, hammamiz bir yoqadan bosh chiqarsak, bu ishga bir aqlli, halol, pokiz odam bosh bo'lib tursa, albatta bo'ladi. Mo'min musulmon agar birlashmasa, unga bosh bo'lib turayotganini o'zi xoin muttaham bo'lsa, u hech qayoqqa yurmaydi keyin. Unga bosh bo'layotgan odamlar ham pokiza bo'lishi kerak, halol bo'lishi kerak. Ochiq, oydin bo'lishi kerak. Hammani qalbi to'lib turishi kerak. Mashhur g'azotlardan bittasi Haybar degan g'azot bo'lgan. Bunda Banu Qaynuqo, Banu Qurayda degan yahudiy qavmlar hammasi tormor bo'lib, hammasi xor bo'lib, bola chaqalari qul bo'lib, cho'ri bo'lib shunaqa bo'lib qolgan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Safiya onamizga uylanganlar.
Safiye anamızga uylanganlar o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safiye anamız bilen taşkarıda gepleşip turseler sahabeler namazga ötüp alıştı. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem sözlerini tüketip namazga vardılar, namazdan çıkayıp sahabelerge. Haligi meni ayolim Safiye idi dediler sahabelerge, Hazret sahabeler. Ya Resulullah! Az sizi birov begana ayol bilan gaplashadi deb hiç kim o'ylamaydi deyishdi Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Shundoq kuya lekin birodaringizni siz gumondan chiqaring dedilar. Shunaqa bo'lsa, mani birov meni gumon qilmaydi, birovni xotini bilan qizi bilan gaplashadi deb. Siz birovni gumondan chiqaring. Voy birodarlar, mu'min musulmonni oldida mu'min musulmonni shubhaga soladigan ishni qilishi mumkin emas ekan. Domla narsa olib chiqib ketyaptimi masjiddan? Domla bitta ko'rsatib yuboring, nima chiqib ketyapsiz? Ha, sallangizni olib chiqib ketyapsizmi, yuvdirganimi? Yo, qara uni, domlani qara, hammani qarasin bir-birini. Odamlarni oldida shubha qiladigan, odamlarni oldida shubhaga qo'yadigan ishlar bo'lishi mumkin emas, sabab shetda. Birodarlar, biz bir kichkina misolni gapiryapmiz. Bir masjidda bo'layotgan ishlar, kechayotgan gaplar haqida gapiryapmiz. Dunyo miqyosiga oling buni. Qanaqa katta gap bular. Muhtaram jamoat, biz o'rganayotgan hadisi sharifga ko'ra musulmon inson xalqparvar bo'lishi darkor. U atrofida bo'layotgan muammolarga nisbatan loqayt bo'lmaydi. Insonlarga qo'lidan kelgunicha yordam qo'lini cho'zadi. Bu bilan hozirda g'arbdan kirib kelayotgan faqat o'zingni sev, faqat o'zingni o'yla kabi ayrim targ'ibotlar dinimiz ko'rsatmalariga yot ekani ma'lum bo'ladi. Eshityapsiz, ko'ryapsiz, ommaviy axborotlarga chiqib faqat o'zingni sev, faqat o'zingni o'yla. Bu bizga to'g'ri kelmaydi bu gaplar. Umuman to'g'ri kelmaydi. Bu bilan hozirda ushbu targ'ibotlar xudbinlikka chaqiradi. Xudbinlik insonning meniga tobe bo'lishdir. Nafsiga qulluq qilishidir. Xudbinlikning asl ma'nosi har ishda, har bir harakatda o'zim bo'lay, faqat menga bo'lsin, mening aytganim bo'lsin, boshqalar bilan nima ishim bor, qabilda fikr yuritish va shunga intilishdir. Inson o'z nafsini, hoyu havasini, istaklarini Allohga bo'yin sindirmasa, uni qullik qilmasa, unga qulluq qilmasa, unga itoat ettirmasa, u xudbinlashib boraveradi. Nafsni o'ziga qo'ysangiz, o'zi yaxshi bo'lib qolmaydi. Battar bo'ladi. Nafs shunaqa narsa bu. Oldingi jumalarda ham aytgan edik, undan oldingilarda ham aytgan edik, nafsni qatdan kelib chiqqanini. U badbaxt kalta yegandan keyin, uni tergagandan keyin, unga azob bergandan keyin o'ziga keladi. Ungacha o'ziga kelmaydi nafs. Manligicha turaveradi, man deydi, man deydi. Inson o'z nafsini, hoyu havasini, istaklarini Allohga bo'yinsundirmasa, unga qulluq qilmasa, unga itoat ettirmasa, u xudbinlashib boraveradi. Natijada o'zini yaratgan Robbisining buyruqlarini ham bajarishdan bosh tortadi va zalolatga ketadi. Bu yaxshi bo'lib bormaydi bu fikri, bu qilig'i. Og'ir borib kufrga o'tadi, aniq o'tadi. Alloh taboraka va taolo bu haqida shundoq deydi. Surai Qasos 50-chi oyat ma'nosini o'qiyman. Bas agar ular sizga javob bera olmasalar, bas bilingki, ular faqat havoyi nafslarigagina ergashurlar. Alloh tomonidan hidoyat qilinmagan holda o'z havoyi nafsiga ergashgan kimsadan ko'ra ham adashkanroq bormi? Alloh taboraka va taolo shirk ahlidan iborat
zolimlar qavmini hidoyat etmas. Bundan ham adashgan, xudbindan ham adashgan kimsa bormi? O'zini o'ylagan odamdan ham adashkarroq odam bormi? O'taramazlar. Rosa go'zal mavzu bo'lgan edi. Rosa bir chiroyli, rosa bir dolzarb narsalar ko'tarilgan edi. Inshaalloh bu mavzularga yana qaytamiz. Shoyat bu fikrlar, bu ma'nolar, oyatlar, hadislar quloqlarga kirib, qalblarga borib o'rnasa, shoyat buni bir fikr qilib, zikr qilib, dunyoda biz ham bir mo'minlarni, musulmonlarni bir o'ylab yashash baxti bizga nasib bo'lsa, ey Allohim, gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin, boshqa mo'min musulmonlarni ham o'ylab, ularni ham, jamiyatni ham bir yuksaltirish maqsadida yashash baxtini Allohim barchamizga nasib etgin. Yana bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh.